Toshkent shahar Bektemir tumanidagi yosh oilalardan biri farzandi shamollaganligi sababli uni o'z boshimchalik bilan o'z uyida davolashga uringan. Oqibatda esa bir yoshli go'dak shifoxonaning jonlantirish bo'limiga olib kelingan. So'nggi paytlarda turli xil dori vositalarining iste'moli borasida ogohlantirishlar olib borilayotgan bo'lsa-da, baribir ayni holatdan aziyat chekayotganlar hali ham bor. Oddiygina bosh og'riq dorisining me'yordan ortiq iste'moli og'ir oqibatlarga olib kelishi ham mumkin ekan. Ayniqsa, dori yosh bolalarga berilganida hushyorlikni 2 karra oshirish lozim. Bir yoshli bu bolaga onasi hech qanday taqiqlanmagan shamollash uchun beriladigan oddiygina dorini me'yordan ortiq berganligi ana shunday vaziyatga olib keldi. Dori vositasini bolajonga ota-onalar shifokor tavsiyasiz va retseptsiz berilgan edi u sharoitida. Dori vositadan allergiya bo'lganligi sababli va holat og'ir bo'lganligi sababli bola reanimatsiyaga joylashtirilgan. Bola kelganda ahvoli og'ir edi. Butun badan yuzasida toshmalar paydo bo'lgan edi. Toshmalar va nafas olishi qiyinligi, yurak qon tomir faoliyati buzilganligi sababli bola reanimatsiyaga joylashtirilgan. Bola tekshiruvdan o'tkazilgan, kerakli dori muolajalar qilingan, intensiv monitor kuzatuvida hozirgi holatda bolani holati stabil og'ir hisoblanmoqda. Intensiv davoni davom etmoqda. Biz shifokorlardan hali yoshiga ham to'lib ulgurmagan bolada yurak urishining bu darajada tezlashib ketishiga nima sabab bo'lgan deya so'raganimizda, hozircha buning sababi aniq emasligini, ayni paytda esa shunga oydinlik kiritish uchun analizlar javobini kutishayotganligini ma'lum qilishdi.